Возвращать все настоящее искусство. Алло. Цветной телевизор Алло. Alo. Assalomu alaykum. Dugon, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Ayam yaxshi o'tiribman, o'zing tinchmisan? Guli, qayerdasan? Shuni ichim siqilib ketyapti. Qayerdasan? Yur, bir мороженое ga borib kelaylik. A? Navoiyga? Navoiy qizlari ham yovvoyi. Unda demadi. Endi dugon, sen o'zing Toshkentga kelsang bo'lmaydi. Qandaydir bir ikki uch landi Toshkentga ketish boshlandi. Unday bo'lmaydi endi. 3 soatdan kutib o'tiribmiz. Mana keldi, mana keldi sinfdoshlar. Studentlar hammasi shu yoqda. Hammamiz o'tirib bir joyga bir зажигать qilamiz degandik, bu ham bo'lmadi. Qanday tushunding? Biz kiruvdik, osh qildik, dugon, o'tiribmiz seni kutib. Sen bo'lsa kelmayapsan. Nima qilgan? Ko'zi, ya men o'zi chiroyli echaman, meni ko'rsam, rimma etib qanday sevib qolasan. Ya. Endi undan yangi sevgini oldida eski sevgi sigaret chekib xizmatdor bo'lib qoladi qandaydir. Guli, o'zing tinchmisan? O'zing tinchmisan deyapman. Nima qulog'ing eshitmaydi? Sirg'ayimdaroq qilib gapirgin. Nima baqiraversan, baqiraversan, ikki kun xizmatimni qiladi deb o'ylayapsanmi? Yigitlar, qaranglar, to'shim ketmadimi? Allo. Ha, o'zing tinchmisan? Mayli, Gulijon, salomat bo'lg'in, yeningga salom ayt, momani olib kelingizlar, dinolarga patinkalaring tiysa. Navoiydagi bobolarga ham salom aytingizlar. Bo'pti, qanisi, men nafasim o'zi выжимной ziqinni ishlaydi-da. Qanday tushunding? Men oldin o'zi vulkanizatsiyada ishlagan. Bizlarda vulkanizatsiya bor, bizlarda kanalizatsiya bor, bizlarda mexanizatsiya bor, bizda amortizatsiya bor. Ha emas-da. Birinchi O bo'ladi, keyin H bo'ladi. Sizlarda harf xodim boshlanadimi? Bizda odam boshlanadi. Rostdanmi, uxlayotdingmi, jon? Yig'layotding? Battar bu, ajab bo'lsin. Men senga aytaman, hammani sevaman, bitta men sevib bo'lmasa hammasi yig'latadi desam, o'lmabsan, o'libmanmi sen ko'zi qiyshiqni sevib deding. Ha, meni ko'rsang toming ketib qoladi. Boshqatdan нержавейка bilan yopish kerak. Nima qilgan? Paxtaga chiqdiydi deyman. Paxtaga? Sen aytmadingmi, domla, paxtani kim yaxshilab terib, yaxshilab ekkan bo'lsa o'sha tersin demadingmi? Dala dashta, yoki aytish kerak. Dala dashta ish qizg'in, paxta tergim keladi, rais bu pul bering, ovqat yegim keladi deyish kerak edi qandaydir. Давай, Guli, dirs dirs telefonlashamiz. Vatiq, mayli.